Yoki men tikuvchilik yoki meditsina. Men qanaqa qilganman? Chunki butun oila qarshi bo'lganda, atelye ochganman yashirib va undan keyin oilam qarshiku, o'shalar endi vrach, ishlashim kerak deb параллельно. Oilangizda vrachlar bor a? Hammasi. Параллельно пединск ga ishga kirganman. Ya'ni o'qituvchi. Defektologiya fanidan 2 yil dars berganman. Ya'ni atelyeniyam yurg'izganman, buniyam yurg'izib, oxiri, bilasizmi, oilamni qarshiligiga qanaqa chiqib ketganman? Dekretga chiqqanimdan keyin qaytib bormaganman o'sha yerga. Chunki dekret ta'tilida bor kuchim atelyega berildimi, u rivojlanishni boshlagandan keyin o'zi oilam ham ko'nikib bo'lgandida, lekin birdaniga конкретно uzib, bo'ldi, men tikishga ketdim emas. Sekin, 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 sekinlik bilan dekret bahona, Zulfiya hozir ikkinchi sinf, 8 yosh. Zulfiya tug'ilgandan keyin yo'limni tikuvchilikka, o'sha dizaynerlikka bag'ishlaganman. Ya'ni ungacha ikkita qayiqda ushlab ketaverganman. Daromad Juda yo'q. qiyin bo'lgan bo'lsa kerak. Juda qiyin. Juda qiyin. Eng katta muammolar o'sha vaqtda bo'lgan. Chunki tanlov, meni tanlovim aniq. Ichimda ketaman, lekin atrofimdagilarga o'shani yumshoq qilib ko'rsatib o'tib ketganman. Baribir, bilmayman, o'zbekchilikmi bu, atrofdagilarni fikri birinchi o'ringa qo'yilgan, to'g'rimi? Judayam to'g'ri, chunki oila birinchi o'rinda muqaddas va oiladagilarni fikriga ham qarshi chiqmagan holda, bu endi дипломатический, bu farosatmi, bilmayman. Ya'ni undayam ishlaganman. Ishimni yaxshi ko'rganim uchun ishdan yugurib kelib atelyega borardim. Atelye uyimga bir qadam edi va u yoqdayam ishlarni qilib, o'sha vaqtida meni farzandlarimga bog'chalarda qolib ketib, judayam qiyin davr bo'lgan. Lekin alhamdulillah, mana o'tdik. Bu davrga yetib kelgunchayam конкретно bo'ldi, men bu yo'lni tanlayman, men dizaynerlikka ketaman degan qadam bo'lmagan. Sekinlik bilan. Sekinlik bilan. Qiyinchilik Sekin-sekin. bo'lgan, lekin sekinlik bilan o'tganman va